Xolid. Abu Xolid. Xotas. Kir oldimga betingni ko'rsat. Bir gaplashdi Abu Xolidligini bir spotla. Qani. Ke. Abu Xolidjon. Varvara Petrovnaning bolachasi. Ke. Varvara markazi. Nay, da go'stiga ham qo'sh bo'lmasa ekansan Guanjoni bilan. Kibir yoqmay, kibir yo'q bizda. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Da sizikini ham o'qiyman, shayx. Nima qilasiz? Qisay bosh, nima qilsay bosh. Boshingiz og'ritib. Ya ko'rmaysizmi? O'zigicha u deydi. Da, menda. Men bilan qanaqa bog'lan, men bilan gaplashish niyatidagilar, to'g'ri oldimga kelsa bo'ladi Qumarqqa. Kartaga, Google'ga, Yandex kartalarga shundan Elparvar markazi deb yozsanglar chiqadi. Shu kommentariyadagi qo'tasli qo'yotganlar ham kelaverlaring, duxlaring etsa. Geliki yo bizda. Sardorbek, shunaqa qo'yman-da, brat. Yo, uy berish hali boshlanmadi, 10-chidan keyin. Mo'ylov olsay deb yozib qo'ydi. O'zi to'rda ona chiqdi. Shuni ham tinch qo'ymalaring, mo'ylovingga osiladi. Xudo xolos dushanba kuni yangi narx-navolar arzonlashgan narx-navolar chiqadi. Shu uchun kutib turamiz, narx-navo yetish yo'q hozir. Dushanba kuni arzonlashadi. $84 level, Yusufbek. Chimkentga kelgan, assalomu alaykum. Buxoroga keling debdilar, xo'p. 5ga 1 uradiganlarga maslahat bering debdilar. Respublika nima mana u? 8 so'likmanmi 5ga 1 uradiganlarga maslahat beraylik. Kamroq 5ga 1 urlaring billar. Ertaga qiyomatda qo'lingdan homilador bo'lgan holatda tirilasanlar bo'lmasa. Savollar qaraylar. Munza 8 kundan keyin kiradi. Xo'shdagilarga ham salom. Salom. Yok, iyi, selam olayım. Yeni masalası da yok, yok. Nahnav olan eğitim var mı? Duşan bu konu nahnav olan da olası yengilene de, yani arz olaşadı. Uşan'a karab, iş kalamız. Tohir Mirza, Mirza mı? Mirza mı? Mirza Damı. Tohir Mirza Damı. Ha. Zamdan. Tohir Mirzamdami, xullas, brat, da, to'g'ri keladigan qilib qo'yganmiz. Rahmat. 97lik 490 40 47 ga murojaatlar bo'lsa telefon qilaverasiz. Muammolar bo'yicha 97lik 490 40 47, avtokredit bo'yicha 95lik 006 66 62.